Assalomu alaykum obunachilar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugungi videolarimiz, xudo xohlasa, gimboshlari, go'naklari, futbolkalar, chalbur, har xil baholar bilan tanishtiramiz. Xudo xohlasa, bu yerning adresi, xudo xohlasa, aytaman hozir. Bu tarafdan kelsangizlar, Patinka bozor tarafdan kelsa, Patinka bozor orqasi, bu yoqdan kelsangizlar, Oltin bozor magazinni, Oltin bozor tarafdan kelasizlar. Xudo xohlasa, ishida yonboshida shudan tanishtiramiz. Bu magazin, xudo xohlasa, ina magazini nomeri 1191. O'sha kirib olsalar, narx navosi bilan tanishtiraman. Chalburlar, futbolkalar, go'naklar, har xil narsalar bor. Bu aytaman. Agar videomiz yoqsa, layk bosing, obuna bo'lib qo'ying, jo'natib qo'ying. O'sha videomizni boshlaymiz. Xudo xohlasa. Assalomu alaykum, usta. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi, omonlikmisiz? Chiqsiz. Esa bu скидка bor dedingiz? Ha, скидка lik narsamiz bor ina. Ava. 100 ming so'mman. 100 ming so'mdan? Shu narsalar 200 mingga sotilgan. Ava. Turkiyaniki ham bor, Xitoyniki ham bor. Ava. Endi выбор lar har xil varianti bor bizda. 80 ming so'mdan bor arasida 70 ming so'm ham bor скидка lik versiyamiz. Agar yo'q, скидка lik versiya kerakmi desangiz, biz boshqacha bir xushchiroy zo'r versiyamiz ham bor. Yana bu tarafda futbolkalarimiz, suykalarimiz bor, boshqa ko'ylaklarimiz bor. O'shalar necha so'm o'shalar? Bu 200 ming so'm. Ha. Ya bu Leon eng zo'ri 260 ming so'mman. Eng zo'r varianti bu. Leonning ham har xillari bor, arzonroq variantlari bor bizda. Futbolkalarimiz bor. Futbolka necha so'mdan bor? Futbolkalarimiz 110 ming so'mdan, buni 50 ming so'mdan boshlaydi bizda. 50 ming, 60 ming, 80 ming, 95 ming so'mdan bor. Ketaveradi, futbolkalarimiz 250 ming so'm. Bular har qancha xil razmer nima bular? Bahosi? Sizelarimiz ham bor. Oversize lar 150 ming so'mdan berib turibmiz. Shularmi? Ha. 150danmi? Toza moda. Выбор larni qarang. Yine har xil rangda, har xil shaklda yine. Obunachilar. Kelib ko'rgan yaxshi baribir. Ha. Internetda tovarlar, materiallar yaxshi ko'rinmaydi. Shura kelaverasizlar. Hozir tushuntirdik, magazinni aytdik, nomerini tushuntirdik. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Ha, bular boshidan keladi. Bular necha so'm? Shu narsamiz 200 ming, 220 mingga sotib. 180 ming so'mga tushirdim. Ha. Kelishib beraman yana. Sizni kanalingizdan ko'rib kelsanglar, qaytib beraman. Kelaverasizlar. Bu keraklar neden? Bu go'naklar 170 ming so'm, замок li go'naklar. Ha, замок i bormi uni? Xitoyki, ishlab chiqarish emas. Bizda ishlab chiqarish yo'q chekkida. Ha. Xitoy variantlari. Kelaveradilar, har xil цвет lari bor. Yine har xil цвет i bor, har xil razmerda, har xil shaklda yine obunachilar, kelaverasizlar. Undan ham qaytib Ajoyib. beramiz kelsalar so'ng. Скидка si bor, arzon qaytib beradilar obunachilar. Yoshlar uchun ham, kattalar uchun ham bor. Bu charburlar. Neden bu tutdingiz bu charburlar? 150 ming so'mlik chaburlarimiz ham bor, 100 ming so'mlik скидка dagi chaburlarimiz ham bor. Ha, bular 100 ming so'mdan. Ha, 100 ming so'mlik ham bor, 80 ming so'mlik ham bor bularni. Bundan arzon bo'lmaydi. Bundan chema. 80liklari endi bo'lish bahosi, 100liklari yaxshi 90 mingdan beraman. Sizni neyingizdan ko'rib kelsalar Kanaldan kanalimizda. kelsa. Obunachilar, kelaverasizlar. Подростковый chaburlarimiz ham bor. Bular necha so'mdan? Bular har xil bahoda bor. Bular ham 90 ming so'mdan 150 ming so'mdan bor. Bular ham materialına qarab. Qarang buni. Qarab turing. Bir açık ko'rsating. Toza model. Yine. Yine obunachilar. Ремень li, ремень siz kiylaveradi. Ha, yine. Har xil kiysa bo'ladi. Yine. Oq xili, qora xili, har xil razmerdan bor ekan. Obunachilar, kelaverasizlar. Har xil цвет i bor. Yine ko'rsatib o'tiraman. Go'naklar ham bu maktab uchun, to'y tomosha uchun ham. Bu go'naklar. Bular necha so'mdan? Go'naklar xilisi bor. Yana 95 ming so'm kelishtirib ham beraman. Bu yosh bolalarga, Ha, yoshlarki. yoshlar kattalar ekan. Kattalarga arkada, bu yoq Bu yoqda tarafda. bu Bu yerda yosh bolalarga, yoshlar. yosh bolalarga ekan obunachilar, kelaverasizlar. Arzon скидка deb beradilar. Xudo xohlasa. Yine. Jaketlarimiz ham bor. Qara, neda u jaketlar? Ha, bu yoqda. Bular necha so'm? Jaketlarimiz 230 ming so'm yoshlarki. Ha. Keyin 160 ming so'mdan boshlaydi. Aha. 160 ming so'mdan. Ikki taraflama kiyiladigan jaketlarimiz ham bor. 200 ming so'm. 200 ming so'mdan. Ikki yallamali kiyiladi. Ha. Yine. E, Ikki yallamali kiyiladi. Ikki ham, deshanam, ha? Ava, Ha. aylantirib almashtirib Ikki tomon ham kiyilaveradi ekan. Keyin Ha, bular. kattaroq велика размер li jaketlarimiz ham bor. Buning ham ikki taraflama kiyiladigani bor. Ikki tomon, ular ham ikki tomon ham. Ikki tomonlama. Qap-qora ham kiyilaveradi. Ha. Ha, obunachilar. 220 ming so'm. 220 ming so'mdan ekan. Kelishtirib beraman buni. Qani, kelaverasizlar, obunachilar. Ranglar har xil цвет i bor. Yine har xil цвет i, har xil rangda bor ekan. Качество si yaxshi, sifatli tikilgan, zo'r variant. Xitoyki. Bu futbolkalar neden? 50 ming so'm. 50 ming so'mdanmi? Ha, рубашка ichidan kiyim ekan. Ha, yine obunachilar, kelaverasizlar. 50 ming so'mlik ham bor. Arzon скидка da. Ama keyin 60 ming so'm. 60 ming so'm. Yine futbolka 60 ming so'mdan. Kelaverasizlar şöyle. Yine. Ajoyib. 110 ming so'm. Material o'zgaradi. Boshqacha material. Tamam. Yaxshiroq. 85 ming so'mdan bor, boshqa material bor. 85'ten bu. Majidli. Ular Yine keyin yana nechiklari bor. Rangi svetlari bor. Yine har xil. Har xil svetda bor. Har xil svetdan kelib olaverasizlar. Gaplashib. Xudo xolasa nomerini aytdik, magazin nomerini. Hozir telefon nomerini 1191. qilamiz. 1191 ben tarafdan kelsangiz, Oltin bozor ayeldi bilan kelasiz, Patinga bozor. Patinga Hop. bozordan keyin Spartakga Chalbur bozor. Ha. Oxirida ikkinchi ko'cha. Velikar futbol keladi. Ham kelaverasizlar shu yerga xudo xolasa. Har xilsi bor. Skitkada arzon beradilar xudo xolasa. Obunachilar. Men nomidan kelsangiz arzon beradilar xudo xolasa. Yana nima bor? Sizni kanalingizdan ko'rib kelsalar, yana kelishtirib beramiz. Ana yine bitta arzonlashadi xudo xolasa. Bu bular neden? Bular italyanka variantlari ham bor aynan, klassik. Ha, bularmi? Evet. 130 ming so'm, 160 ming so'm, 180 ming so'm, 220 ming so'm odam bor. Italyanka bular. Ha. Keyin pol klassik variantlari bor shu bari. Yo, bular ne? Klassik toza kelib turgan variantlari 150 ming so'mdan boshlaydi. 150, 160, 180, bular 250 ming so'm odam bor. Ha. Materiali, vibri, Ya, firmasi, tovar o'zgaradi bu. Ha. Shunga qarab baholar o'zgarib boraveradi. Ha, nasıl materialına qarab. Ha, materialına qarab asosi, главныйsi. Ha. Bir ko'rgan 2 xil, 3 xil varianti bor bizda. Aha. Jinsilar ham shunday. 120 ming so'mdan boshlaydi jinsilar, 250 ming so'm odam bor bular. Bular ham Ha. kelishib beraman hammasi. Aha. Obunachilar kelaveradilar shu yerga xudo xolasa. Skitkada arzon bo'ladi. Kelaverasizlar. 80 ming so'm yana tepadagi. Shularmi? Oq chabullardan boshqasi 80 ming so'm. Bular 80 mingdan keyin shular yana. Ha. Yine 80 ming so'mdan beraman shularga. har xil rangda, har xil razmerda kelib olaverasizlar xudo xolasa. Obunachilar yine har xil razmerda bor bu yerda. Agar bu chalbular kichkina kelsa, razmerda bo'lmasa, tikuvchilik bular narsam bor ekan, varianti, sharoiti bor ekan. Hozir sizlar deshanda ekan, yine ko'rsataman. Yine akamiz tikib o'tiribdilar. Kishaytirib ham beradilar. Razmerda tikib ham beradilar. Bu shuni ichindami yo shu nedami? Tikib berish. O'zimiz olamiz. Ha, o'zingiz shu magazindan olsangizlar, shunda bu tikib beradi ekanlar. Shuni ichida. Yine obunachilar yine. Shu tikib beradi ekan yine. Shuni ichida ekan. Buni nomeri banda yozilmaganmi? Ama Yozilmagan ekan. Arenda boradi 11 nechada arenda? 191 magazinga Ha, 11. Chalburchi Usinboy. Ha, Chalburchi O'simboy yine. Kelaverasizlar shu yerga. Tikib beradilar razmerda, xudo xolasa. Bu magazin nomeri, xudo xolasa magazin nomeri yine 1191 degan. Shu yerga kelib kirib olib aytaverasizlar. Yine olib kirib ko'rasizlar hammasini. Usta telefon nomerlarini qaldiramizmi? Ha. Ayting telefon nomerini. 99lik 99dan 703 703 44 44 44 43. Ha. Usinboy deb kelaverasizlar. O'zim deb keladilar. Ekranda qoldirib o'tamiz. Xudo xolasa. Shuda videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Agar videomiz yoqsa like bosing, obuna bo'lib qo'ying. Aka-ukalar jo'natib qo'ying. Yaxshi qo'y, sog' bo'ling.